yozuvchi Qamchibek Kenjaning Baliq ovi nomli hikoyasini tinglaysiz. Men 1-sinf sinfga qatnardim. Akam 7-chida o'qirdi. Qishlog'imizdan narida poyonsiz to'qay bo'lib, hali zovurlar qazilmagan, zaxof suvlar quritilmagandi. Katta kichik buloqlarda, ayniqsa damariqda damlanib oqqani uchun shunday deyishardi. Baliq mo'l edi. Suv ko'payganda hatto to'qay ichidagi sholopoyalarga ham baliq chiqib qolardi. To'qay go'yo qishloq ahliga tabiatning muruvvati, in'omi edi. Har shanba va yakshanba kunlar bu yerga o'smirlar va yigitlar to'lib ketardi. Kim qarmoq ko'targan, kim to'r sidragan. Otam kolxozda xo'jalik mudiri edi. Uyimizga tez-tez mehmon kelib turardi. Har safar har xil kishilar: oriq, semiz, novcha, pakana, mo'ylovli, mo'ylovsiz. Ularning ko'pini tanimasam-da, o'zimda yo'q sevinib ketardim. Chunki mehmon kelsa, akam ikkimiz albatta to'qayga cho'nardik. Men akamning baliq ovlashini ko'rishga ishqiboz edim. Bu sohada u usta sifarang edi. To'rda ham, sanchiqda ham baliq tutib, bir zumda paqirni to'ldirardi. Hech narsadan, ilondan ham qo'rqmasdi. İlon ko'rdimi, tamom, uni dumidan ushlab aylantirib-aylantirib otib yubormaguncha ko'ngli joyiga tushmasdi. Mehmonlar odatda 3ta, 4ta bo'lib kelishardi. Faqat bir kishi hamisha otam bilan kirardi. Faqat shu odamgina menga yoqmasdi. Gavdasi besonaqay, rangi sovuq, chaqchaygan ko'zlariga qarashga yuragim dov bermasdi. Mo'ylovi ham boshqalarnikiga o'xshamas, labining ikki chetida osilib turardi. U menga dag'al ovozda: "Ha, qoravoy, yuribsanmi?" deb qo'yar, peshonamga tushgan kalta sochimni qo'yning junini chamalab ko'rganday g'ijimlab erkalagan bo'lardi. Boshim zirqirab, ko'zlarimdan yosh chiqib ketay derdi. Lekin sir boy bermay, gapiga ham javob qaytarmay, yerga qarab turaverardim. Keyin u qizlarning mayda sochiday ingichka o'rilgan va uchi chachala qilib tugilgan qamchisini "Ma" deb uzatardi. Men uni ayvon ustunidagi mixga ilib qo'yardim. Baliqdan keyin palov ham yeyilib bo'lgach, u meni chaqirardi. "Qoravoy, qani, qamchini olib kechi." U panjalari orasidan sizib tushayotgan yog'ni qamchin dastasiga surtib-surtib, yana menga qaytarib bergach, kaftini charm etigining qo'njiga ishqalay boshlardi. Shundan so'ng tovoqqa choy quyardi-da, aylantirib-aylantirib xo'rda ichganday xo'rlatib simirib yuborardi. Hammasidan ham uning baliq yeyishini tomosha qiladigan edi. U baliqni ko'p va juda tez oshar, biroq kam nish xo'r chiqarardi. "Nima balo? Qiltinog'ini ham yutib yuborarmikin?" deb hayron bo'lardim. Luqmani yutayotganida, kekirganida xildog'i o'ynab turar, uchi ingichka va uzun mo'ylovlari og'ziga kirib ketar, lekin u chaynashdan to'xtamagan holda bosh barmog'i bilan chiqarib qo'yardi. Dasturxonga Fotiha o'qishgach otam: "Qani, Kamronbek?" derdi. Mehmonning orqamdan: "Shu o'g'lingiz epchil, chaqqon, uloqqa tushadigan yigit bo'ladi-da" deganini eshitib, qadamimni tezlatardim. Darvozaxonamizning ustuniga bog'langan otning egari qoshiga iliqlik qora, yiltiroq korzinkani bir sakrashda olib, zum o'tmay otamga yetkazardim. Otam unga pishirilmasdan olib qo'yilgan baliqlarni qog'ozga o'rab solib qo'yardi. Men esa qamchini olib, g'izillaganimcha otni ko'chaga yetaklab chiqib ushlab turardim. Akamniku, uni ko'rishga ko'zi yo'q edi-ya, hatto opam ham yana kepti. Baliq xo'r kishi deb ming'illardi. O'choq boshidan jilmaydigan onam xursandmi yo xafami bila olmasdim. To'g'risi, endi eslasam qiziqmagan ekanman. Faqat bir marta opam tandirga o't qo'yayotganda uning "Qovog'ingni och, salomat, otang sezib qolsa dilingni siyoh qiladi" degani quloqimga chalingan. Baliq xo'r biznikiga oxirgi safar kelganida erta bahor edi. O'sha yili qattiq bo'lgan qishning hali zahri ketmagandi. Balxor birinchi marta ko'pchilik bilan keldi. Sheriklari ham o'ziga o'xshagan qorindor-qorindor, faqat mo'ylovlari yo'q edi. Otam mehmonlarini katta uyga o'tkazib, hammamiz tiqilib o'tirgan dahlizga qaytib chiqdi-da, past ovozda ish taqsimlay ketdi. Onasi: "Darrov suyuq oshga urin. Qo'y yog'idan
ko'proq to'g'ramchilab jazla. Salomat. Balan suridagi uzum anordan olib tush. Qovun daram eski chaqmonga o'rab qo'yganman. Keyin qo'shnilardan qatiq top, ko'proq bo'la qol. Oyog'ingni qo'lingga ol. Komil. Ukangni boshla to'qayga. Jonliroq tutib kelinglar. Sudralmay. Ildamroq qimirla. Akam angrayib otamga, keyin ko'zlarini mo'ltiratib onamga qaradi. Shunday sovuqda ya? Onam akamdan ko'z uzmay yurak yutib, ammo jur'atsizgina shunday dedi. Hech narsa qilmaydi, to'rda ovlashadi. Ataylab balxo'rlikka kelishgan. Qani, noningni olib kel, choyni tezlashtir. Otam onamning oldiga bordi-da, uning quloqiga bir narsalar deb shivirladi. Bu gap onamga yoqmadi shekilli, peshonasini tirishtirdi. Akam hamon joydan qimiribmas, ko'zlarini o'choqda guvillab yonayotgan olovga qadaganicha kiprik qoqmay turardi. O'sha paytda uning xayolidan nimalar kechgani menga hozircha qorong'u. Katta uyga kirib ketayotgan otam qo'lini eshik tutqichiga uzatgancha to'xtab qoldi. Kiftosh akamga qaradi va ancha silliqlashgan tovushda "So'roq kiyinib ol o'g'lim", dedi-yu, shaxt bilan tutqichga yopishdi. Lekin ichkaridan eshikni ohista va zich yopdi. Choyimdan choynakka qaynoq suv quyayotgan onam sal kun iliganda kelishsa ham bo'lardi, to'qayga o'tib baliq qirilib ketmasidi, deb g'udrandi. Keyin u bizga zo'rlab ikki piyoladan issiq choy ichirdi, qalin kiyindirdi. To'g'risi o'sha paytda baliq oviga mening ham hech tobim yo'q edi. Akam yo'ldagi tosh kesaklarini jahl bilan tepib ketar, o'zicha to'ng'illar, men qunishgancha uning orqasidan indamay to'r sudrab borardim. Ariqlarning bo'ylarida, marzalarda ko'klam nishonasi, yalpizlar bodroq-bodroq bo'lib una boshlagan, baqalarning vaq-vaqa avjida. Chimzorlardagi kuzda o't qo'yib kuydirilgan ajriqlarning tomirlaridan chiqqan yangi, yashil barra giyohlar yer bag'ridagi hayotning qaytadan jonlanganidan dalolat berardi. Suppaygan qovjiroq qamishlar izg'irinli bahor shamolida bir-biriga urilib noxush ovoz taratardi. Ikki labi ko'karib qolgan dimariq hali hech kim va hech nima loyqalatib ulgurmagani uchun tip-tiniq, bilinar-bilinmas mayin chayqalib yotardi. Suv ostida onda-sonda mayda baliqchalar ko'zga tashlanib qolardi. Akam dimariqning torroq joyiga to'r soldi. Men ariqning quyrog'iga borib, uzun kaltak bilan baliqlarni to'r tomon haydayib boshladim. Suv bir zumda qop-qora botanaga aylandi. Akam to'rni ko'tardi. Havoda bir necha mayda chavaq yalt-yalt etdi-yu, suvga tushib ketdi. Qaytadan to'r soldik. Bu safar bironta ham ilinmadi. Hali baliqlar kamaridan chiqmabdi, dedi akam to'ng'illab. Endi nima bo'ladi? Nima bo'lardi? Kamarga tushamanda. Sovuqu aka, nima qilaman? Baliq topib berish kerak baribir. Akam otamning gapini ikki qilmas, boshlagan ishini albatta oxiriga yetkazardi. Falon narsa bitmay qoldi yoki yo'q ekan deganini bilmayman. Yana bir marta urinib ko'rganimizdan keyin akam to'rni qo'riqqa otib yuborib, yechina boshladi. Akamga damariqdagi umman to'qayning hamma buloq va ariqlardagi baliq kamarlari besh qo'lday ma'lum edi. U dimariqning chuqurroq joyini, baliqning kamarini mo'ljallab sho'ng'idi. Suv tiniq bo'lgani uchun uning harakatlari aniq ko'rinardi. To'g'ri borib, posti qolmagan, suv yalab o'tayotgan tol to'nkasi tagiga qo'l suqdi. Amfibiya odamday suv ostida har zamonda oyoqlarini siltab, muallaq holda ancha turib qoldi. Keyin orqasiga tisarilib, suv betiga otilib chiqdi. Uning ikki qo'lida 1.5-2 qarich keladigan ikkita zog'ora baliq titirchilardi. Akam ularni qirg'oqqa irg'itib, yana sho'ng'idi. Keyin yana aftidan ulgurji baliq topib olganidan u o'zida yo'q xursand, sovuqni ham unutgandi. U har gal baliqni menga tashlayotib, "Nechta bo'ldi?" deb so'rardi-yu, lekin javob kutmay sho'ng'ib ketardi. 15 taga borganda akam suvdan chiqdi. Badani qorda ishqalanganday qip-qizarib ketgan, dag'dag' qaltirar, tishlari bir-biriga tegib takillardi. Uyga yetguncha yugurgilab keldik. Akam dahlizga kirdi-yu, o'zini sandalga urdi. Onam bechora bolani deb uning yuzlarini, ko'kraklarini, qo'llarini ishqaladi. Issiq choy ichirdi, ustiga yakandozlardan tashladi, sandalga yana ikki xokandoz cho'x soldi. Akam "Sovqatyapman, junjikib ketyapman" deb biroz yotdi-yu, uxlab qoldi. Baliqni
Opam ikkalamiz ayvonda tozalab berib turdik. Onam qovurishga tushdi. Otam tayyor bo'lganini peshma-pesh ichkariga olib kirib ketardi. Mehmonlar juda xursand, xoholashar, ayniqsa baliqxo'rning kulgisi momo guldirakday uyning derazalarini zirillatib yuborardi. Mana Boronbekning o'g'li qishda muz teshib bo'lsa ham baliq tutib beradi, demadimmi sizlarga? Otasining o'g'lida, tanti, ulfat odamning farzandida. Ha, hamma gap otasida. Qiziq gap bo'lmasa ham qiyqiriq kulgi ko'tarildi. Mana endi bundan buyog'i baliq sayli, yana baliqxo'rning ovozi eshitildi. Qachon desanglar kelaveramiz. Birodarimizning eshigi hamisha ochiq. Biz eski qadrdonmiz. Mehmonlar qorong'u tushganda qo'zg'alishdi. Eshik ochilib, ostonada baliqxo'r ko'rindi. U chayqalib ketishdan ehtiyot bo'lganday qulochini kerib, ikki qo'li bilan eshik kesaklaridan ushlab olgan edi. Uning pashsha qo'nsa sirg'alib ketadigan silliq boshida ter yaltirar, go'shtdor, qora yuzlari cho'g'day qizarib, ko'zlarining oqi jigarrang tusga kira boshlagan edi. Kelin, rahmat. Ammo lekin oshni qiyvoribsiz. Bu bizni qahramon ko'rinmaydi. Uxlab qopdi-da. Ha, mayli. Damini olsin. U ohista qadam tashlab sandal yoniga keldi. Engashmoqchi bo'lganda qorni xalaqit berdi. Amallab qo'lini akamning jag'iga yetkazib erkalagan bo'ldi. Shovvoz yigit, botir yigit. O'g'ildan berganda sizlarga. Mana shu Komilbek bor deb kelamiz-da biz. Yashavorsin azamat. Baliqni zo'ridan tutibdi. Maza qildik. Mehmonlardan biri uni yengidan tortib tashqariga yetakladi. Bu paytda onam o'choq boshida boshini xam qilganicha yuzini yarim yashirib o'tirar, otam esa pishirmay olib qo'yilgan baliqlarni qora korzinkaga joylash bilan ovora edi. Mehmonlar bir-birlarini qo'ltiqlashib ko'cha tomon yurishdi. Pichanlayotgan otlarini timirsklanib yechishdi-da, suvlig'ini ham solmay egarga yopishishdi. Otlarning taqa-tuqi anchagacha eshitilib turdi. Qaytib kirganimda uyning derazalari lang ochiq, onam og'zini doka ro'mol bilan to'sib olib, dasturxonni yig'ishtirardi. Kamron, mana u savil qolg'ir shishalarini yo'qot ko'zimdan narroqqa. Xona dimiqib, papiros tutunlari shiftning to'sinlari orasida siyrak bulutga o'xshab suzib yurar, taxir, qo'lansa ta'mlar, baliq hidi, nos isi aralash, quralash bo'lib ketgandi. Uyni tozalab bo'lib, pechkani qaytadan yoqdikda, uni yaqiniga joy qilib, akamni uyg'otdik. Onam, "Tur, tur o'g'lim, ichkariga joy solib qo'ydim. Issiqqina kirib yot", deb elanar. Akam bo'lsa uning gaplarini eshitmagandek nuqul, "Ah, nima?" derdi. Xullas uni bir amallab turg'izdik, lekin u karaq odamday joyidan jilmas, qovoqlarini zo'rlik bilan kerib, "Endi ochay" deganida ko'zlari yangi kitobning varag'iday qayta yumilib ketardi. Onam uni tirsagidan tutib ichkariga boshladi. Akam o'ringa kirdi-yu, ustiga ko'rpani tortdi. Onamning "Choy ichib olasanmi? Ovqat yesang-chi" degan iltijolari javobsiz qoldi. Otam mehmonlarni kuzatib qaytganida biz hammamiz akamning boshida o'tirardik. Onam uni ko'rdi-yu, tutaqib ketdi. "Qaysi go'rda qoldingiz? Yo'q yerdan baliq topib siylaganingiz ham yetardi-yu. Uylarigacha oborib qo'ymasangiz nima? Bola qiynalib ketdi. Doktor topib kelish kerak." Qamchini etigiga chars-chars urib kelayotgan otamning tabassumi ko'zlarining ikki chetidagi jiyaklarida, ajinlari orasida va kipriklarida qotib qoldi. U to'xtab, onamga o'qrayib tikildi, lekin birdan ko'zlari nursizlanib rangi oqarib ketdi. Shitob kelib akamning yoniga cho'nqaydi-da, kaftini uning manglayiga qo'ydi. "Komiljon. Komiljon." Akam javob bermadi. U qisqa-qisqa, ammo tez-tez va qattiq-qattiq nafas olardi. Otam onamga yuzlandi. "Ovqat-ovqat yedimi?" "Tustatigani yo'q bolam, sho'rlik," javob berdi onam yig'lamsirab. Otam chiqib ketdi. Ko'chada ot tuyoqlarining tasir-tusuri eshitildi. Opam akamning oyoqlarini o'qalab, piqillab yig'lar, onam esa uning peshonasiga oq durrachani qayta-qayta ho'llab bosar, men nima qilishimni bilmay, bir chekkada ularning xatti-harakatini, akamning holatini kuzatib o'tirardim. Onam har zamonda, "Voy onaginang o'rgilsin ey, voy tomog'ingga qiltanoq tiqilgurlar ey, biror safar baliq yemay ketishsa nima qilardi ya, badani yonyapti buning, qo'lni kuydiradi ya," deb uf tortar, akam bo'lsa alahlardi. "Topdim. Topdim. Baliqni qonini topdim. Ol, ushla.
suvga tushib ketmasin. Nechta bo'ldi? Hozir, hozir chiqaman. Qachon? Qanday uxlab qolganini bilmayman. Ertalab tursam, akam endi tinchib, orom olayotgan ekan. Kechasi doktor kelib, ukol qildi. Xavfli emas, sal sovuq o'tdi xolos, deb ketibdi. Chindan ham akamning isitmasi pasaydi. Hammamiz uning atrofida parvona edik. Ayniqsa otam uning oldidan bir qadam ham jilmadi desam bo'ladi. O'zi majburlab ozgina sholg'om sho'rva qatig'i chirdi. 1-2 marta kipriklarida nimadir yiltillaganini ko'rib qoldim. Hammasidan ham opam ikkimizni sizlagani g'alati tuyulardi menga. G'ayrati ichiga sig'maydigan chaptas va jangari odam bir kecha kunduzda cho'kib xasta siniq qariyaga aylanib qolganga o'xshardi. Onam bo'lsa qovog'ini ochmas, har zamonda o'zicha qudranib qo'yardi. Kelin bo'lib shu uyni ostonasini bosibmanki, mehmon ustiga mehmon, yana hammasi yemakxo'r. Otam endi onamga tarsaki tortib yuboradi deb yuragimni hovuchlab turardim. Chunki u onamning tiliga bunaqa erk berishiga ko'nikkan emasdi. Lekin otam miq etmas, gunohkor bola bechora odamday iltijoli, ilinchli nigohini akamdan uzmay mo'ltillab o'tirardi. Akam kunduzi tez-tez bezovtalanib yotdi-yu, kechga borib isitmasi yana ko'tarilib ketdi. U o'xtin-o'xtin qaltirab titrar, lablari pirpirab uchib-uchib qo'yar, tilini chapillatib tamshanardi. Alaqsirash kuchaydi. Uzuq yuluq gaplaridan xuddi nimanidir quvlayotganday, kimdandir najot kutib madad so'rayotganday bo'lardi. Yarim kechaga borganda tinchib uxlab qoldi. Shundan keyin biz ham yotdik. Qattiq dodvoydan uyg'onib ketdim. Onam bilan opam akamning ustiga yotib olishganicha xo'ngrab yig'lashar, otam bir qo'lida akamning engagini ushlab, ikkinchi qo'li bilan hadib uning qovoqlarini silar, hiq-hiq qilganida yelkalari titrab, ikki yuzidan shovullab yosh quyilardi. Men avvaliga hech narsaga tushunmay, angrayib qarab qoldim. Menga birdan ko'zi tushgan opam kela solib quchoqlab oldi. Yig'la ukajon, nimaga qarab turibsan? Yig'la, akamizdan ayrilib qoldik. O'sha paytda o'lim haqidagi tasavvurim hali uzoq yuluq, xira va tumanli edi. Xayolimga birinchi kelgan narsa shu bo'ldi. Endi akam yo'q. U biz bilan o'ynamaydi. Baliq ovlagani bormaydi. Bolalar endi akasi yo'q deb yakkalashadi meni. Men akamning tepasiga o'zimni tashladim. Muk tushgancha tushunibmi, tushunmaymi uzoq yig'ladim. O'zimni tuta olmasdim. Nimadir meni yig'lashga majbur qilardi. Lekin baribir bola edim-da. Birozdan so'ng akam esimdan chiqdi. Hovlimizga kirayotgan odamlarning ko'pligini ko'rib og'zim ochilardi. Hatto to'yimda ham buncha odam kelgan emas, deb o'ylardim o'zimcha. Otam gangib qolganday, kim gapirsa o'shaning og'ziga qarardi. Uni qul meni bag'riga bosar, yonidan jildirmas, oldin hech qilmagan mehribonchiliklarni qilardi. Biz otam bilan darvozaxonamizda turardik. Ba'zilar odamni quchoqlab yig'lashar, birov so'rashib, boshqasi bosh qimirlatgancha indamay hovliga o'tib ketardi. Odamlarga oq durra, sovun ulashib yurgan Sadir amakim har zamonda kelib otam bilan pichirlashib ketardi. Bir mahal kelayotganlar orasida balxo'r ko'rinib qoldi. Men uni onam qarg'igandan keyin juda yomon ko'rib qolgan edim. U menga e'tibor ham bermadi. Bandachilik dedida otamning oldida bir zum to'xtab, hovli tomon yurdi. Kechga tomon hovlimizda odam siyraklashdi. Lekin onam bilan opam hamon yig'idan to'xtashmasdi. Men esam zerikardim. Bolalar yo'q, kattalar o'zlari bilan o'zlari, men bilan birovning ishi bo'lmay qolgandi. Biron o'yin topib o'ynamoqchi bo'lardim-u, lekin qo'lim bormasdi. Ko'nglimga qil sig'masdi. Dovdirab, baland so'riga chiqib, to'r yog'ochni ko'rib qoldim. Pastga olib tushdim-da, alamimni shundan olmoqchi bo'lganday bolta bilan mayda-mayda qilib tandir yoniga uloqtirib tashladim.
tandirga o't qo'yayotgan opam fiqillab-fiqillab uni yoqib yubordi. O'shandan keyin bir qancha vaqtgacha uyimizda kulgi eshitilmadi. Men bolalar bilan kam urushadigan, birov qattiq gapirsa bo'ynimni qisib yerga qarab turaveradigan bo'lib qoldim. Chunki endi yonimni oladigan akam yo'q edi. To'qayga ham qaytib bormadim. O'rtoqlarim zo'rlab sudrashsa ham qadam bosmadim. Oradan ko'p o'tmay otam bizni shaharga ko'chirib keldi. Albatta hammamiz, ayniqsa onam, hatto otamning o'zi uchun ham qishloqni tark etish qiyin bo'ldi. Tug'ilgan, uni bosgan joyini tashlab, to'yda ham, azada ham, har doim birga bo'lgan, ba'zida bitta nonni baham ko'rgan qo'shnilardan, qarindosh, yori birodarlardan uzoqlashib, notanish odamlar orasiga ketish kimga ham oson deysiz? Otamning biron kasbi yo hunari ham yo'q edi. Shaharda esa hunarsiz yashash amri mahol. Otam shuni o'ylab biroz ikkilandi-yu, keyin nima bo'lsa bo'ldi, boshga tushganini ko'z ko'rar deb gapni kesdi. Qishlog'imizni tez-tez ko'rgim kelib qoladi. Birga o'sgan o'rtoqlarimni juda ham sog'inaman, lekin oyog'im tortmaydi, yuragim ham betlamaydi. Siz yozuvchi Qamchibek Kenjaning Baliq ovi nomli hikoyasini tingladingiz.